Surxondaryoda iste'molchilarni suyultirilgan gaz bilan ta'minlash borasidagi ishlar yuzasidan press-tur o'tkazildi. Hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filiali tomonidan tashkil etilgan press-turda tizim mutaxassislari, ommaviy axborot vositalari vakillari, blogerlar, davlat, nodavlat tashkilotlari axborot xizmatlari rahbarlari ishtirok etdi. Ishtirokchilar avval Muzrobod tumanida bo'lishdi. Maishiy gaz o'rnida har 5 yilda sinovdan o'tkaziladi. General sinovdan 25 atmosfera bosim ostida sinab ko'riladi. Keyin bu gaz balonlar umuman o'zi foydalanish muddati qancha? Foydalanish cheklanganmi? Bitta balon. Cheklanmagan. Buni o'zi yaroqsiz holga kelib qolgandan keyin ular ishlab chiqarish uchun nima qilinadi? Shunday bir kesilib qo'yiladi. Mana shu tekshiruv. Shu tekshiruvdan agar yaxshi o'tmasa, u yaroqsiz hisoblanadi. Hisoblanadi. Chunki foydalanuvchi bilmaydi-ku uni yaroqsizmi, yaroqsizmi. O'sha uchun har 5 yilda u 5 yildan oldin bo'lishi ham mumkin. Gaz chiqish holati bo'lardi. Buni endi fuqaro iste'molchilarimizga yana ham qulaylik yaratish maqsadida har yili bir marta o'tkazilib, 15 ming so'mdan belgilab qo'yilgan. Nimalarga 5 yilda bir marta o'tkazilganda 75 ming deb birdaniga emasdagi har yili o'tkazib 15 ming so'mdan oladi degan xabar. Aytish joizki, hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filiali tomonidan eskicha usulda ishlashning har qanday shakllaridan to'laligicha voz kechilyapti. Muzrobod tumani Yangidiyor mahallasi hududida oylik quvvati 840 tonnaga teng bo'lgan suyultirilgan gaz to'ldirish shoxobchasi orqali bugungi kunda viloyatning Angor, Termiz, Muzrobod va Sherobod tumanlari aholisiga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Bundan tashqari gaz to'ldirish shoxobchasi hududida maishiy gaz balonlarini sinovdan o'tkazish hamda ta'mirlash markazi ish olib bormoqda. 2016-yil Muzrobod tumanida gaz quyish shoxobchasi qurilib, Yangidiyor mahallasida qurib bitirilib, aholiga beminnat xizmat qilish uchun hozirgi kunda ishlab kelmoqdamiz. May oyida fondimiz 692 tonnadan iborat bo'lib, shundan Sherobod tumani, Muzrobod hamda Termiz tumanlariga xizmat ko'rsatamiz. 56040 dona aholi xonadoniga xizmat qilamiz. Hozirgi kunda mana shu ishxonamizda 15 ta xodim ko'rib turganlaringizda 15 ta xodimdan iborat bo'lib, 15 ta xodimimiz mana shu aholini beminnat xizmat qilib kelmoqda. Bizda hozirgi kunda mana shu maxsus avtomashina biriktirilgan, man rusumli avtomashina Qashqadaryo viloyati Sho'rtdan hamda Muborak zavodlaridan gazimizni tashib kelib, aholiga berdi. Quyib berib, aholi xonadonlariga yetkazib beryapmiz. Hozirgi kunda mana shu bizning ishxonamizda gaz tarqatish shoxobchasida har bitta tarozimizga kamera o'rnatilgan bo'lib, ish jarayonida har bitta balonimizga urilish gaz quyish jarayoni ko'rinib turadi. Qancha quyilyapti, aholiga qancha yetkazib berilyapti, hammasi ko'rilib turiladi. Hamda tarozi o'rnatilgan, avtotarozi. U har bitta avtotransport vositasida avtotarozi joylashgan. Aholining xonadoniga olib borilganda har bitta balonni aholiga ko'rsatib, taroziga qo'yib, o'lchab ishlari olib borilib, keyin aholiga yetkazib beradi. Shu kuni ishtirokchilar Jarqo'rg'on tumanida ham bo'lishdi. Jarqo'rg'on tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan hozirda tumandagi 65 ta mahallalarga xizmat ko'rsatib kelinmoqda. Tumanda tabiiy gaz iste'molchilari 3812 tani, suyultirilgan gaz iste'molchilari soni esa 42735 tani tashkil etadi. Endilikda suyultirilgan gaz iste'molchilari uchun gaz ta'minoti to'lovlarini IC kartalar orqali amalga oshirish imkoniyati yaratilmoqda. Ya'ni fuqaro shaxsini tasdiqlovchi hujjat bilan bankka borib, karta ochishi va unga pul o'tkazishi mumkin. Gaz yetkazib berish xizmat mashinalariga esa ushbu kartadan pul yechib oluvchi apparatlar o'rnatilgan. Shuningdek, IC karta balansini uyali aloqa vositasi orqali kuzatib borish imkoniyati ham mavjud. Bu yerda tarozi qo'yiladi, nazorat tarozisi. O'lchanadi, ustidagi pasportida yozilgan o'zini kilogrammi davlat standartidagi. Mana o'sha tortilgan holda og'ir qoldiq bo'shagan ishonch kamol qilib kelib olib kelib topshirgan chilangar, ya'ni
keladi, haqiqatan ham bo'shatildi. O'zining donot namasiga qo'l qo'yib, kuzatib, kondensator to'kuvchi o'zini xo'p, ikkalasi ham nima bo'lgan holda, keyin gaz qo'yish kolonkasiga jo'natiladi. Mana shu yerdan 110 ta, 115 ta balon kelib, to'liq to'kilgan holda mana shu tomonga qayta jo'natiladi. Mana u yerdan to'ldirilib, mashinalarga yuklanadi. Ma'lumot uchun iste'molchilar suyultirilgan gaz balonlarini qabul qilganda, suyultirilgan gazning belgilangan sifatda va hajmda yetkazib berilishini talab qilish, gaz miqdorini nazorat tarozalarida o'lchab ko'rish, belgilangan miqdorda bo'lmagan suyultirilgan gazni olishdan bosh tortishga qonuniy haqqi bor. Prestur ishtirokchilari tushdan keyin Black Blast mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati bilan ham tanishdi. Davlatimiz rahbari 2019-yil Surxondaryo viloyatiga tashrifida Jarqo'rg'on tumanida ham bo'lgandilar. Tuman aholisini ichimlik suvi bilan ta'minlashda quvurlar muammosi borligini ko'rib, suv quvurlari ishlab chiqarishni shu yerning o'zida tashkil etish lozimligini taklif etgandi. Bunga asosan esa Jarqo'rg'on tumanida polietilen quvurlar ishlab chiqarishga mo'ljallangan Black Blast mas'uliyati cheklangan jamiyati tashkil etildi. Endilikda ushbu korxona tomonidan 40 mm'dan 400 mm diametrgacha bo'lgan 13 turdagi polietilen trubalar ishlab chiqarilmoqda. Korxonada ishlab chiqarilayotgan trubalarga mas'uliyat cheklangan jamiyat nomi, kafolat muddati va ishlab chiqarilgan sanasi elektron tarzda muhrlanib, iste'molchilarga yetkazib berilmoqda. Ayni vaqtda ushbu mahsulotlar tuman va viloyat bo'ylab yetkazib berilayotgan bo'lsa, keyinchalik boshqa viloyatlarga hamda eksportga chiqarish rejalashtirilgan. Ishtirokchilar ushbu korxona ishchilarining aksariyatini yoshlar tashkil etayotganini alohida ta'kidlashdilar. Korxonamiz 2019 faoliyatimizni boshlaganmiz. Hozirgi kunda 22 ta yangi ish o'rni yaratganmiz, yoshlarni ish bilan ta'minlaganmiz. Hozirgi kunda bizning faoliyatimiz polietilen truba ishlab chiqarish bilan shug'ullanamiz. 40 mm'dan 400 mm'gacha bo'lgan polietilen sifatli, chidamli, bosimi chidamli polietilen truba ishlab chiqaryapmiz. Bugungi kunga kelib, hozir Surxondaryo viloyatini jami tender asosida suv obyektlariga truba bilan ta'minlab kelib bermoqdamiz. Hozirgi kunda esa 230 ming dollarlik abonatni o'rnatib, ish bilan ishlab kelmoqdamiz. Kelajakda faoliyatimizni kengaytirish maqsadida 2022 yil 1 yanvar holati polietilen kanalizatsiya quvur, ya'ni gofra polietilen truba uskunasini olib kelib o'rnatib, o'shanda o'tish ish o'rni yaratib, jamiki 60 ta yoshlar ish bilan ta'minlashga yo'lda harakatdamiz. Shuningdek, kunning ikkinchi yarmida Jarqo'rg'on tumanidagi Zif Tekstil korxonasi faoliyati bilan ham tanishdi. Bu haqda esa Diyor 24 YouTube kanali orqali kengroq tanishtiramiz.